kimyoviy bog'lanish 44 to'rtinchi test molekulasi tarkibida 6 ta sigma bog' ushbu sigma bog'lar kovalent bog'lanish bo'lishi kerak mavjud moddalarni tanlang demak 6 ta sigma bog' bo'lishi kerak birinchi moddani tahlil qilamiz natriy sulfat natriy 2 SO4. Demak, 2 ta natriy kislorodlar orqali ion bog'lanishli bo'ladi qarama qarshi zaryadlar o'rtasida va bu kislorodlar kovalent bog' bilan oltin yugurtga bog'lanadi demak sigma bog'lar soni bir ikki uch to'rt to'rtga teng bo'ldi kovalent bog'ladi ikkinchisi demak bu modda to'g'ri kelmadi selenat kislota h ikki selen o to'rt ikkita vodorod kislorodlar bilan kovalent bog'lanish hosil qiladi va selen bilan ham shunaqa kovalent bog'lanish hosil qiladi va ikkita selen qolgan bitta selen ikkita kislorod bilan juft juft bog'lay evaziga bog'lanadi qo'sh bog'lay evaziga sigma bog'lar soni bir ikki uch to'rt besh olti sigma bog' demak uchtalik bog' bo'lsa ham qo'sh bog' bo'lsa ham yoki bittalik bog' bo'lsa ham bitta sigma bog' bo'ladi har doim agar bog' bittalik bo'lsa bu o'zi sigma bo'ladi agar bog' ikkitalik bo'lsa bittasi sigma ikkinchisi pi bo'ladi agar bog' uchtalik bo'ladigan bo'lsa bittasi sigma qolgan ikkitasi p bo'ladi har doim bitta sigma bog' bo'ladi sigma bog' bu atomlarni markazlarini tutashtiruvchi bog' qolgan barcha bog'lar markazdan o'tmaydi va mana shu bitta ikkita sharni markazlarini bog'laydigan bitta to'g'ri chiziq bo'lishi mumkin va boshqa barcha bog'lanishlar markazdan o'tmaganligi uchun atomlarning markazlarini bog'lamaganligi uchun bu bog'lanishlar pi bog'lanishlar bo'ladi demak xo'p. bu yerda sanab chiqamiz bitta ikkita uchta to'rtta bulardan bittasi beshta va bundan bittasi oltita hammasi bo'lib oltita sigma bog'lanish bo'ldi bu to'g'ri keldi Va bilan hammasi kovalent bog'lanish 3-chi moddani qaraymiz natriy gidrofosfat natriy h demak gidrofosfit ekan demak fosfit kislota bu ikki asosli kislota bo'ladi demak gidrofosfit bo'lganda demak ikkita vodorodi bo'ladi tarkibida de. po Bo, demak uch bo'lishi kerak chunki fosfit kislotani strukturasini yozaman hozir fosfor natriy plus kislorod minus demak fosfor bitta vodorod to'g'ridan to'g'ri bog'langan va bitta vodorod bitta kislorod qo'sh bog' bauk orqali bog'langan ho'p sigma bog'larni degan bo'lsak bir ikki uch to'rt beshta sigma bog' to'g'ri kelmaydi bu modda demak natriy va kislorod o'rtasidagi bog' bu ion bog' bau, kovalent bog' emas bu yerda aytyapti mana kovalent bo'lsin deb o'sha uchun to'g'ri kelmaydi to'rtinchi moddani strukturasini yozamiz mis gidrookso sulfat mis gidrookso demak sulfat ho'p mis va kislorodlar o'rtasida ion bog'lanish bor bu yerda gidrooksid bor oash minus va yana bitta xuddi shunaqa mis bor plyus plyus bu tomonda demak og'ash bog'langan minus bu tomonda esa mana bu sulfat qoldig'ini ikkita kislorodi ion bog'lanish bilan bog'langan bu tomonda ikkita ion bog'lanish og'ashlar bog'langan ho'p kovalent bog'lanish demak sulfatlarda demak kovalent bog'lanishlarni sanab chiqamiz og'oshlarni o'rtasida ham bittadan bog' bor bu yerda bir ikki uch to'rt besh olti oltita kovalent bog'lanish va bular sigma mana bu juft bog'lardagi Demek, bu ni sanamaymiz ular. demak 6 ta bo'ldi Bu ham olamiz mis 2 gidroksid sulfati ham to'g'ri keladi ho'p to'rtinchi modda ketdi beshinchi modda natriy atsetat. demak natriy atsetatni yozamiz to'g'ri kelmaydigan mana bu natriy sulfatni o'chirib turaylik hozircha va to'g'ri kelmaydigan buni ham o'chiramiz natriy ацетат 5-чиси ацетат кислота бу органик кислота sh 3 c oo natriy ковалент боғланишлари бу ерда ион ion бор натрий билан қолган барча barcha ковалент 1 2 3 4 5 6 та демак kovalent bog'lanish sigma bog'lanish bor 5 beshinchini ham olamiz natriy statni ham Xo'p, endi oxirgisi azot 3 oksidi n 2 o 3 azot demak o'rtadagi kislorod va yana bittadan kislorod ushbu strukturaga ega sigma bog'li son 2, 3, 4 ta berdi, demak bu to'g'ri kelmaydi to'g'ri keladigan variantlar 2 bo'ldi bu selenat demak va 4 bo'ldi bu mis gidroksosulfat, uh, 2, 4 va 5. demak natriy asetat 2, 4, 5 degan javob olamiz bu s variantga to'g'ri keladi